Mana qozon o'choq yasaydiganlarga ответ. Mana. Ko'rgan ko'rinyaptimi? O'chiraylik kutunni. Mana. Qozon o'choq. Bizniki kamin pechga totadi shuna qilib. Ko'rinyaptimi tutun totishi? Tutunda hidi ham chiqmaydi bundan hidi. Bizda mo'ri priyamoy bo'lmaydi, zigzag bo'ladi. Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Navbatdagi obyektga yetib keldik. Kam pechga qo'yganmi? Kimga shuni xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilasizlar. Oshlarimizda pechkalarimizni olib kelib oldik. Videoga like bosib, kanalni yangilab bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. To'liq ma'lumot berib o'tamiz. Qancha joy tashlash kerak? Qanaqa quriladi? Nima-nimalarni olib boramiz? Uydagi gaz nima olib beradi? Shular haqida ochiq ma'lumot berib o'tamiz. Mana joyda ko'p savol, kommentariyada savol qoldirishyapti. Ko'p so'rashyapti. Joyda 90 santimetr yangi uy qurib turganlar 90 santimetr joy tashab ketsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Sisma bo'ladigan bo'lsa, sismadan teshik tashab ketishadi. Biz olib boradigan narsalar oblisovka qilish, mana buni kafil qilinmaydi. O'zi chiroyli holatda qoladi mana bu rasmni ko'rsalaring. Mana shu holatda qoladi. Kafil shuvoq qilmaysiz, ertadan keyin issiqqa tashab olmaydi. Ikkita liso boramiz mana pastga. Tepaga liso boramiz. Ugovnik ikkita. Keyin pechkani olib borib joyiga o'rnatib beramiz mana. Bizda mana pechkani yonida qanoti bo'ladi. Qanotdan mana yondan issiq chiqarish maqsadida qo'yiladi. Effekti zo'r bo'ladi keyin. Mana shu joyga o'rnatamiz. Uydagisi bir qop sement, bir qop qum, bir qop kafelni klay olib berishadi. Keyin ana shipirdan chiqaradigan bo'lsa, agar azbest turib olib beradi 150 lik. Qolgan hamma yoqni olib borib o'rnatib beramiz xizmatlar ichida. O'rnatib yoqib beramiz. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi ishimiz ham poyoniga yetay deb qoldi. Shular xizmatlar kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Mo'ri qoldi hozir. Mo'rini tugatamiz. Mo'ri bizda faqat zigzag bo'ladi. Priyamo qilmaymiz biz. Aylantirib chiqarib yuboramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Alohida nomerlar qoldiramiz. Videoga like bosish esdan chiqmasin. Pechka turli listda bo'lgan. Oldi, orqa, tepa, tepa turli list bo'ladi. Bisib kelishlar. Orqa tarafini ko'rsatamiz. Hamma tarafi, orqa tarafi. Bir metr emas, 90 santimetr joy tashab ketasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa murojaat qilasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.